Qishning sovuq kunlarida yong'in xavfsizligini ta'minlash muhim masalalardan biridir. Mazkur tadbir davomida asosiy e'tibor neft mahsulotlari, ko'mir, tabiiy gaz, elektr energiyasidan ehtiyotkorlik choralarini ko'rgan holda tejab-tergab samarali foydalanish va isitish moslamalarining sozligini ta'minlashga qaratilyapti. Ayni paytda bu borada ishlab chiqilgan reja ijrosini ta'minlash maqsadida turli tizim vakillaridan iborat ishchi guruhlari tuzildi. Tashkilotlar ishlab chiqarish korxonalari, aholi yashash uylari o'rganib chiqilib, mavjud kamchiliklar joyida bartaraf etilyapti. Tegishli tavsiyalar berilmoqda. Xavfsizlik qoidalarini targ'ib qiluvchi eslatma va yo'riqnomalar ishlab chiqildi. Tunda insonlar qoladigan maskanlar ishlab chiqarish korxonalarida yong'in xavfsizligi bilan bog'liq jarayonlar, texnikalar umuman olganda aholining tilsiz yo'ni bartaraf etishga qaratilgan tayyorgarligi yana bir karra sinovdan o'tkazilyapti. Bu esa joylarda is gazdan zaharlanish, favqulodda holatlarning keskin kamayishini ta'minlamoqda.